Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari. Mana shu ona bola sigirimiz sotiladi, akalar. Mana bolachasi hukkicha. Kap kattagidan hukkicha bo'lib qolgan. Mana. Ana shu ona bola sigirimiz sotiladi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bu ikkinchi qoringa tuqqan. Ana shu hukkichani ikkinchi qoringa tuqqan. Onasi yosh sigir. Ana. Holatlari mana. Bolachasi ham kap-katta o'qchi bo'lib qolgan holatlari mana. Sigirimiz holatlari mana. Kuniga 4 litr, 5 litr sut beradi. Kuniga mana shu sigirimiz. To'rli mana yelillarini holatlari. Sog'lig'i garantiya. Sog'lom sigir. Mana. Yeb ichishlariga ham garantiya. Yeb ichishlari ham zo'r. Somonda ham yeydi, yantoqda ham maydala bersangiz yeyveradi. Mana shu sigirimiz, mana bolachasi hukkicha. Mana hukkichasini ne to'rtaylikda mana. Hukkicha bolachasi. Mana hukkicha bolachasi. Bu sigirimiz holat mana. Mana shu ona bola sigirimiz sotiladi. Narxiga kelsak, akalar, narxi 10 million so'm. Mana shu bolachasi bilan hukkicha bolachasi bilan mana sigirimizni o'zi ikkinchi qoringa tuqqanda yosh sigir. Narxi 10 million so'm. Endi narxini kelishaveramiz. Aloqaga chiqsanglar, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz ekranga. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, narxini kelishib, kimga mana shu sigirimiz, ona bola sigirimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'pchilik obunachilarimiz aytadi, faqat qimmat sigirlarni chiqarasan, yaxshi, arzonroq bo'ladigan ro'zg'orbob sigirlarni ham chiqargin deganlaringiz uchun mana shu ro'zg'orbob sigir. Mana bitta ro'zg'orga bemalol sut qatiq bo'yotadi. Mana holatlari sigirni. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana hukkichasini holati mana. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi rayon Tallikuron fuqarolar yig'ini Qaraqo'ng'irot qishlog'ida. Mana shu sigirimiz turibdi. Qashqadaryo viloyat Qarshi rayon Tallikuron fuqarolar yig'ini Qaraqo'ng'irot qishlog'ida mana shu ona bola sigirimiz turibdi. Bolachasi hukkicha. Yuvosh sigir. Mana juda yuvosh sigir. Mana yeb ichishlari zo'r, somonda ham yeydi, makka ham, beda ham, yantoqda maydalangani ham juda xo'ran sigir. Mana holatlari. Aloqaga chiqaverasizlar, sigirimiz mana bolasi постоянно yemayotdi mana. Nima uchun yelini kichkina desanglar, mana bolasi o'zi bilan oldida turadi, постоянно bolasi yemayotdi mana. Mana ana sigirimiz holatlari. Hukkicha bolachasi. Aloqaga chiqsanglar, gaplashamiz. Narxi 10 million so'm. Ozmoz kelishtirib beramiz pulini.